17 sentyabr kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining 78-chi sessiyasi tadbirlarida ishtirok etish uchun Nyu-York shahriga yetib keldi. Davlatimiz rahbarining Amerika Qo'shma Shtatlariga tashrifi arafasida Washingtonda O'zbekiston Amerika biznes forumi bo'lib o'tdi. Unda ikki mamlakatning tegishli vazirlik va idoralari, sanoat birlashmalari, tijorat banklari, investitsiya tuzilmalari rahbarlari, shuningdek AQShning AKT, mashinasozlik, qishloq xo'jaligi, yengil sanoat, transport, bank ishi va boshqa sohalarda faoliyat yurituvchi yirik korporatsiyalar rahbarlari ishtirok etdi. Forumning ochilish marosimida O'zbekiston Respublikasi Bosh vaziri o'rinbosari Jamshid Xo'jayev, Investitsiyalar, sanoat va savdo vaziri Laziz Qudratov, AQSh O'zbekiston savdo palatasi raisi Kerolin Lem, AQSh Exim banki prezidenti Reta Jo Lyuis va davlat kotibi yordamchisi o'rinbosari Das Mark Pommersheim so'zga chiqdi. Mamlakatlarimiz o'rtasida savdo iqtisodiy va sarmoyaviy aloqalar jadal sur'atlari bilan rivojlanib borayotgani, bunda ikki davlat rahbarlarining siyosiy irodasi, hukumatlar va ishbilarmon doiralarining doimiy hamkorligi muhim omil bo'lib xizmat qilayotgani alohida qayd etildi. Bugun mana 2023 yil 15 sentyabr kuni Washingtonda O'zbek-Amerika forumida qatnashayotganimizdan juda ham xursandmiz va bizga bugungi katta yutuqlarimizdan biri Amerika Qo'shma Shtatlarini Nyu-Yorkda joylashgan Protegen ilmiy ishlab chiqarish kompaniyasi bilan hamkorlik qilishga erishdik. Bu kompaniyada 500 dan ortiq ilmiy xodimlar, olimlar faoliyat yuritishadi. Asosan innovatsion dorilarni, hali mavjud bo'lmagan dorilarni kashf qilish, ishlab chiqarish va keng ommaga kommersializatsiya qilish bilan bu kompaniya shug'ullanadi. Biz ham bu kompaniya bilan bakteriofag asosida vaksina ishlab chiqarish va Amerika Qo'shma Shtatlariga va Yevropa davlatlariga eksport qilish shartnomasini imzoladik. Bu ishlarimizda, faoliyatimizda bu yutuqqa erishishimizda albatta prezidentimiz tomonidan imzolangan biotexnologiyalarni ishlab chiqarishi, ilmiy ishlab chiqarishlarini qo'llab-quvvatlash bo'yicha imzolangan qarorlari sababli ko'p yordam oldik. Xususan mana farmatsevtika tarmog'ini rivojlantirish agentligi rahbariyati tomonidan ko'p qo'llab-quvvatlashlar shu faoliyatimizga va tadbirlarda ishtirok etishimizga Amerika Qo'shma Shtatlarida ham hukumatimiz tomonidan bo'lgan qo'llab-quvvatlashlar sababli bu yutuqlarga erishdik deb hisoblaymiz va albatta O'zbekistonimizni, hukumatimizni butun dunyoga tanishtirishda rivojlanishiga hissa qo'shayotganimizdan xursandmiz va o'ylaymizki, bu mahsulotimiz, bu vaksina, bakteriofag asosidagi dunyoda ko'p bemorlarga ko'p foyda keltiradigan preparat bo'ladi deb umid qilamiz. Bu innovatsion dori hisoblanadi va yana umid qilamizki, bu preparatni bozorga olib chiqqanimizda bu know-how bu albatta butun dunyoga O'zbekistonni shuhratini yana ham tanishtirishda bu katta rol o'ynaydi deb hisoblaymiz. O'zbekiston tomoni iqtisodiyot, savdo sanoatni rivojlantirish va sarmoyaviy muhitni yaxshilash bo'yicha erishilgan muhim yutuqlarni taqdim etdi. Xususan, erkin bozor va sog'lom raqobat mexanizmlari yaratilgani, tadbirkorlikni faol qo'llab-quvvatlash, infratuzilmani rivojlantirish, energiya resurslaridan oqilona foydalanish, iqtisodiyotda davlat ishtirokining qisqarishi va keng ko'lamli xususiylashtirish jarayonlari boshlangani ta'kidlandi. Amalga oshirilayotgan islohotlar tufayli O'zbekiston sarmoya kiritish bo'yicha Amerika ishbilarmon doiralari uchun jozibador manzilga aylandi. Bugungi kunda O'zbekistonda AQShning 300 ta kompaniyasi faoliyat yuritmoqda. Bu 2017 yildagi ko'rsatkichdan 2 barobar ko'p. Avtomobil ishlab chiqarish General Motors, qishloq xo'jalik texnikasi ishlab chiqarish John Deere, CNH, gaz qazib olish Air Products, qishloq xo'jaligi Silver Leaf va boshqa sohalarda muvaffaqiyatli odimlar kuzatilmoqda. Shu bilan birga tog'kon sanoati, kimyo va energetika tarmoqlari, to'qimachilik sanoati, qishloq xo'jaligi, farmatsevtika, elektronika, axborot texnologiyalari singari qo'shma investitsiya loyihalarini amalga oshirishning eng istiqbolli yo'nalishlari belgilandi. Yuqori qo'shimcha qiymatga ega mahsulotlar ishlab chiqarish va 3-chi davlatlarga eksport qilish bo'yicha qo'shma korxonalar tashkil etishda katta imkoniyatlar mavjud.
ikki davlat o'rtasidagi ishbilarmonlik aloqalarini faollashtirish muhimligi, barcha qo'shma loyiha va tashabbuslar davlat tomonidan har tomonlama qo'llab-quvvatlanishi qayd etildi. Tadbir davomida global raqobat, ta'minot zanjiri barqarorligini ta'minlash, ishbilarmonlik muhitini rivojlantirish, innovatsiyalarni rag'batlantirish, strategik prognozlash, xususiylashtirish va moliyaviy texnik hamkorlik masalalari bo'yicha alohida sessiyalar o'tkazildi. Bugungi kunda biz Navoiy NGMK tomonidan forumda o'tiribmiz va bugungi kunda Qo'shma Shtatlar va O'zbekiston o'rtasida aloqalar yangi darajaga chiqmoqda. Biz bugungi kunda asosiy masalalarimiz lokalizatsiya, kooperatsiya aloqalarini kuchaytirishda kelganmiz. Bizning bugungi asosiy maqsadimiz uchrashuvimiz mo'ljallangan Caterpillar bilan uchrashish va ular bilan birgalikda O'zbekistonda lokalizatsiya qilish uchun ularni kerakli qismlar, katta samosvallar ishlab chiqish va lokalizatsiya qilish, sotib olish va dunyodagi eng yuksak bo'lgan kompaniyalar bilan aloqa qilish va O'zbekistonda shularni ishlab chiqilgan mahsulotlarni qo'llash uchun aloqalar o'rnatishga kelganmiz. Biznes forum ishi O'zbekiston va AQSh vazirliklari, idoralari, tarmoq birlashmalari va yetakchi kompaniyalar rahbarlarining G2B va B2B formatidagi uchrashuvlari bilan davom etdi. Ishtirokchilar qo'shma korxonalar tashkil etish va o'zaro manfaatli savdo shartnomalarini tuzish masalalarini atroflicha muhokama qilishga muvaffaq bo'ldi. Tadbir yakunida energetika, mashinasozlik, AKT, qishloq xo'jaligi, moliyaviy texnik va ilmiy texnik hamkorlik, tibbiyot va farmatsevtika mahsulotlari ishlab chiqarish kabi sohalarda 12 ta hujjat imzolandi. Congratulations.